Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va yagat tuskana nasha de obunachilari. Mana bugun 25 oktyabr hafta kuniga bugun hop çarşamba. Bugungi videoroligimiz Buxoro viloyatidan bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, o'tgan safarga chiqargan videoroligimizdagi qo'ylar hammasi sotilib bo'ldi. Deyarli o'sha hamma chiqargan qo'ylarimiz o'sha video chiqishi chiqqandan keyin bir kun, bir yarim kun uzoqda sotilib ketyapti. Egalariga yetib boryapti qo'ylarimiz. Bugün yani yangi partiya qo'ylarimiz keldi. Ovchi soni 30 bosh. Buni ichida endi mana ko'rib turibsizlar, 2 tadan bolalilari bor, 3 tadan bolalilari bor, keyin bo'g'oz qo'ylar bor. Xo'p, 2 tadan 3 tadan tug'ayotgan bo'g'oz qo'ylarimiz bugun sotuvda. Keyin videoni kuzatinglar oxirigacha, narxlar ancha arzonlagan. O'zbekiston bo'ylab dastavkalari bor. Mana shu aytilayotgan narxlardan yana ozmoz kamlari ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib, dastavkasi bilan qilib berishadi. Xo'p, nima deymiz endi? Inamarka qo'ylar mana, ko'rib turibsizlar, hammasi e'tiborlari joyida, xudo xolasa ichida bitta qo'chqori ham bor, urug'likka. Agar qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biz videorolikni boshladik, hurmatli obunachilar. Bitta-bitta like bosib, do'stlaringizga videoni podlisa qilish esdan chiqmasin. Ana 3 ta bachalik, 3 ta bachasi ham urg'ochi, onasi 3-chi qorin. Onasi bu qiz, bachalar 50-50. Narxi 7,5 million so'm, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichiga. Ana 2 ta bachalik, ikkala ham urg'ochi. Onasi bu qiz, bachalar 50-50 bu qiz. Onasi 3-chi qorin. Narxi 6,5 million. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichiga. Ana ikkitalik, onasi 3-chi qorin, bug'iz onasi. Bitta bachasi urg'ochi, bittasi qo'chqor. Narxi 5,5 million so'm. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichiga. Bittasi qo'chqor, bittasi urg'ochi. Onasi 3-chi qorin. Mana bug'iz qo'ylar. Hammasi egizaklar bo'ladi. Narxi qo'ylarning 2 million 600 ming so'mdan. Qo'ylarning narxi 2 million 600 ming so'mdan. Qo'ylar 2 million 600 ming so'mda. Qo'ylar 1-chi, 2-chi, 3-chi tug'ish qo'ylar.